darsimizda sizlar bilan random moduli haqida gaplashamiz umuman olganda biz yodingizda bo'lsa mass moduli bilan ishlaganimizda modullarni qanday qilib import qilish mumkin va ulardan qanday foydalanish mumkinligini ko'rib chiqqan random modulimiz ham xuddi shunga o'xshash import qilinadi va foydalaniladi random modulimizga to'xtaladigan bo'lsak random modulimiz tasodifiy raqamlar har xil turdagi tasodifiy ishlarni amalga oshirish uchun bizda qo'llaniladi keling birinchi navbatda tasodifiy integer yaratishdan boshlaymiz kichkina dasturimiz uchun masalan tasodifiy integer kerak kompyuter qandaydir sonni yashiradi va foydalanuvchi ushbu raqamni topishi kerak aynan kompyuter yashiradigan raqam bizda tasodifiy bo'lishi kerak hozir random modulni ko'rib chiqqandan so'ng ushbu dasturimizni kodini yozib olamiz keling birinchi navbatda buning uchun tasodifiy raqam qanday yaratilishini ko'raylik mana ko'rib turganingizdek birinchi navbatda random modulini import qilib olish kerak va random modul import qilingandan so'ng rant in metodiga murojaat qilish orqali biz integer hosil qilishimiz mumkin bunda start va stopni kiritishimiz kerak vergul orqali start va stop deganda de, qaysi raqamdan qaysi raqamgacha oraliqda bo'lishi kerak bizni tasodifiy raqamimiz hozirgi vaziyatda birdan yuzgacha bo'lgan sonlar orasidan olinishi aytilgan tasodifiy raqamni mana birinchisida to'qson to'qqiz ikkinchisida o'n sakkiz uchinchisida ellik ikki va oxirgisida sakson to'qqiz raqamlari olingan keling endi ushbu kodni pay charmda sinab ko'ramiz birinchi navbatda modulimizni import qilib olamiz random so'zidan so'ng nuqta qo'yganingizdan keyin barcha atributlar va metodlarga murojaat qilgan holda ruxsat olishingiz mumkin mana bu yerda bizga rand int metodi kerak e'tibor qiling boshlang'ich kelingki ellik va tugash ikki yuz ushbu raqamimizni o'zgaruvchia biriktirib bo'lamiz masalan a a o'zgaruvchimizni ekranlashtirib ko'radigan bo'lsak dasturni yoqamiz bir yuz to'qson ikki dasturni yangilagan sari qiymatlar o'zgarib boradi mana ko'rib turganingizdek sakson besh bir yuz o'n yetmish sakkiz to'qson yetti quyidagicha har safar tasodifiy raqamni bizga taqdim etadi endi tasodifiy float yaratamiz ya'ni kasrli son mana quyidagicha ko'rinishda biz tasodifiy float sonni yaratishimiz mumkin keling buni ham tezda testdan o'tkazib ko'ramiz random metoddan so'ng yana randomga murojaat qilamiz va oxirida skobkalarni qo'yish ham yoddan chiqmasligi kerak albatta endi dasturimizni yoqadigan bo'lsak mana bizga tasodifiy floatni taqdim etdi yaxlitlab olishingiz ham mumkin round funksiyasi orqali round va verguldan keyin ikkita yaxlitlash yetarli biz uchun mana quyidagicha tasodifiy raqamimiz list ichidan tasodifiy elementlarni olish yodingizda bo'lsa ma'lumotlar turini otgan vaqtimizda bir nechta ma'lumotlarni saqlash uchun list ma'lumot turidan foydalanish aytilgandi va mana shu list ma'lumotlar turimiz ichidan qandaydir tasodifiy elementni olishimiz uchun biz random modulidan foydalanishimiz mumkin mana e'tibor qiladigan bo'lsak randomdan so'ng shaffl metodiga murojaat qiladigan bo'lsak bizda tayyor listni o'rinlarini ya'ni elementlarning o'rnini o'zgartirib beradi random moduliga murojaat qilamiz va shuffle metodi bor shuffle metodi ichiga my listni kirgizib yuboramiz va aynan mana shu listning o'ziga o'zgartirish kiritadi shuffle metodi ushbu listning o'zini ko'radigan bo'lsak ko'rib turganingizdek elementlar o'z joylarini almashtirishgan keling endi ushbu dars boshida aytilgan dasturimizni yozishni boshlaymiz kichkina o'yin desak ham bo'ladi de, ushbu o'yinimiz qoidalari quyidagicha kompyuter qandaydir raqamni yashiradi foydalanuvchi ushbu raqamni topishi kerak albatta biz foydalanuvchi ushbu raqamni topishi uchun qo'ldan kelgancha o'z yordamimizni berishimiz kerak birinchi navbatda keling number o'zgaruvchisi yarataman va ushbu number o'zgaruvchisiga qandaydir tasodifiy raqam olaman e'tibor qiling bu yerda mana bu random modulimiz import qilinmaganligi uchun bizda xatolik beryapti mana endi keling birdan o'ngacha bo'lgan sonlar orasidan olamiz tasodifiy raqamni juda ham ko'paytirib yubormaymiz quyidagicha dasturimizni if operatsiyasi orqali yozishni boshlaymiz tasavvur qilamiz kompyuter besh sonini bizga tasodifiy olib berdi va endi foydalanuvchi qandaydir sonni taxmin qilishi kerak taxmin qilingan sonni kelingki new nam deb qo'yadigan bo'lsam aynan foydalanuvchi taxmin qiladi bu sonni kompyuter yashirgan raqamni toping endi keling endi o'zimiz uchun kichkinagina qo'llanmacha qilib olamiz birinchi navbatda tasavvurga ega bo'lish uchun kelingki foydalanuvchimiz bizda kompyuterimiz bizda besh raqamini tasodifiy oldi va foydalanuvchimiz yozgan raqam kelini 7 raqami bo'la qolsin bu vaziyatda albatta foydalanuvchi bir muncha katta raqamni taxmin qilgan va biz foydalanuvchiga xabar berishimiz kerak sizning raqamingiz kompyuter yashirgan raqamdan katta deb if operatoridan foydalanamiz agar kompyuter yashirgan raqam foydalanuvchi yozgan raqamdan kichik bo'ladigan bo'lsa biz siz taxmin qilgan raqam kompyuter yashirgan raqamdan katta quyidagicha endi birinchi shartimiz amalga oshirildi endi kichikroq son olib ko'ramiz ya'ni foydalanuvchimiz uch raqamini kiritishini tasavvur qilib ko'ramiz bu vaziyatda albatta besh raqamdan uch raqami kichik shuning uchun biz foydalanuvchiga siz taxmin qilgan raqam kompyuter yashirgan raqamdan kichik deyishimiz kerak elif blokini bu yerda yaratishimiz kerak agar kompyuter yashirgan raqam foydalanuvchi yozgan raqamdan katta bo'ladigan bo'lsa xuddi shu xabarning o'zi faqatgina oxirida kichik siz taxmin qilgan raqam kompyuter yashirgan raqamdan kichik keling endi oxirida agarda kompyuter ham besh raqamini yashirsa va foydalanuvchi ham besh raqamini yozsa agar albatta bu else blokda bo'ladi siz kompyuter yashirgan raqamni topdingiz quyidagicha endi keling o'yinimizni tekshirib ko'ramiz dasturimizni yoqamiz kompyuter yashirgan raqamni toping kelingki 5 siz kompyuterga yashirgan raqamni topdingiz bir martada kompyuter yashirgan raqamni topdik qoyil keling endi yetti raqamni kiritaman siz taxmin qilgan raqam kompyuter yashirgan raqamdan kichik albatta kompyuter qandaydir kichik raqamni kompyuter qandaydir yettidan katta sonni yashirgan ekan keling bu vaziyatda o'nni taxmin qilib ko'raman siz taxmin qilgan raqam kompyuter yashirgan raqamdan katta endi kompyuter mendan kichkina raqamni taxmin qildi albatta bu vaziyatda o'yinni yanada mukammallashtirish iloji bor buning uchun foydalanuvchidan ketma ket toki raqamni topmaguncha so'raladigan qilishimiz mumkin va mukammal darajada tezkorlik bilan ushbu yashirilgan raqamni topish uchun turli xildagi algoritmlardan foydalanishimiz ham mumkin albatta bu ishlarni biz keyinchalik albatta amalga oshiramiz bugungi random moduliga bag'ishlangan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi kelgusi darslarimizda ko'rishguncha <tihazlar>